Hamma uchun foydali bo'lgan video qilishga qaror qildim. Bankomatga kelasiz, oddiy bankomat. Mana bunaqa kartangizdan dollar qilishni o'rgataman. Manga ko'proq kerak bo'ladi. Kartadan kartada pulim bor, o'tkazib yuborsam bo'ladimi deb. Iloji bo'lsa, menga dollar qilib olib kelinglar. Ha, oson yo'li bor. Любой bankomat. Shanba oddiy har kuni ishlaydi mana. Eng tagida valyuta ayirboshlash bor. Foydali bo'ladi. Kartadan chet el valyutasini sotib olish. Bilganlarga респект, bilmaganlarga o'rgatyapman. Bankomatlarda bo'ladi. Почти hamma bankomatda bo'ladi. Foydali kontent. Bo'ldi, pul tayyorlanmoqda. Tirs tirs. Manfaatli video bo'ladi deb o'ylayman. Ketma-ket olib tashlayverasiz. Ровно 50 sekund, 40 sekund ketadi.